O'tgan 1 yil mobaynida Qoraqalpog'iston Respublikasida 242 yo'l transport hodisasi yuz bergan. Shundan 63 holatda haydovchi yoki transport salonida bo'lgan yo'lovchilar hayotdan ko'z yumgan. Ana shunday holatlarni kamaytirish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi transport boshqarmasi xodimlari tomonidan muntazam reyd tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Navbatdagi reyd tadbirlari Amudaryo, To'rtko'l hamda Beruniy tumanlarida o'tkazildi va turlicha transport boshqaruvchilari tomonidan yo'l harakati xavfsizligi qoidalarining buzilish holatlari aniqlandi. Xususan avtotransportlarni qayta jihozlash bugungi kunda eng ko'p uchrayotgan qoida buzish holatlari sirasidan Neva avtomashinalari hamda Jiguli boshqaruvchisiga ana shu holat bo'yicha tushuntirishlar olib borildi va avtomashinalar jarima maydonchasiga qo'yildi. Gentr avtomashinasi egasi oynalarni ruxsatsiz qoraytirgan va davlat raqamisiz harakatlanayotganida inspektorlar tomonidan to'xtatildi. Shuningdek, Tiko avtomashinasi ham ana shu qoida buzish holati uchun jarima maydonchasiga yo'l oldi. Mana bu Cobalt haydovchisi qarama-qarshi tomonga harakatlanib, ko'pchilik haydovchilarga noqulaylik tug'dirgan bo'lsa, ikkinchi bir Cobalt egasi inspektorning to'xtash ishorasiga bo'ysunmasdan qochishga urinadi va eng kishini xavotirga soladigan holat haydovchi hech qanday hujjatlarga, hatto transport boshqarish huquqiga ham ega emas. Labo yengil yuk tashish avtomashinasi egasi esa transportni tashlab voqea joyidan qochib qolishning uddasidan chiqa oldi. Lekin qabul qilingan qoidalardan qochishning imkoni yo'q. Beruniy tuman kat ko'chasida ushbu avtomashinalar irqib tekshirganimizda, hujjatlarni tekshirganimizda yo'llanma qog'ozining yo'qligi aniqlandi. Vaqtcha jarima maydoniga qo'ymoqchi bo'lganimizda do'q-po'pisa qilib mashinani tashlab ketib qoldi. O'tgan yil mobaynida sodir etilgan yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablari o'rganilganda ularning orasida spirtli ichimlik ichib rulga o'tirish holatlari ham ko'plab uchragan. Afsus, reyd davomida ham ana shunday holatlar uchradi. 63 yoshli mana bu Spark haydovchisi shular jumlasidan. Transport emas, hatto o'zini boshqarishga qiynalayotgan u nahot mas'uliyatni his etmasa deya hayratga tushasiz. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.